Andijon shahrida uyi buzilayotgan aravachaga mixlangan 11 yoshli bola va uning oilasi ko'chada qoladimi? Bu uyni men chiqib ketmasimdan burun, men bilan kelishmasdan burun bitta dona g'ishini ham olishga haqqi yo'q edi. Quruvchi bunga nima deydi? Hozirgi paytimizdan foydalanib, bular qancha so'rab bera oladi degan maqsadda shu ishni qilishyapti. Andijon shahar Navoiy ko'chasidagi 99 uy deyarli buzilib bo'lgan. Husnola Ashurova nogiron o'g'li va qizi bilan xarobalar orasida yashashga majbur. Hozir Amerikada yashab ishlayotgan uning turmush o'rtog'i Sardor Ashurov buldozerlar ovozidan nogiron o'g'lining oromi buzilayotganini aytadi. Bu meni nogiron oilam bilan farzandimni, nogiron oilamni bu holatga tushirib qo'ygan, hozir videoda ko'rasiz, bu holatga tushirib qo'ygan hamma aloqador shaxslarni javobgarlikka tortishingizni sizdan iltimos qilaman, Shavkat Miromonovich. Andijon shahrining markazida joylashgan 99 uy shu yilning boshida hokim qarori bilan buziladigan uylar ro'yxatiga tushgan. U yerda yashagan 14 xonadon egalari quruvchi Sultan House firmasining taklifiga rozi bo'lib, vaqtincha kvartiralarga chiqib ketgan. Firma rahbari Farruh Qosimovning BBC'ga aytishicha, bir yildan so'ng ular yangi qurilgan uylardagi xonadonlarga ko'chib kiradi. Bu vaqtgacha ularning ijara pullarini Sultan House shirkati to'laydi. Nogiron bolasini parvarish qilayotgan Husnola va Sardor Ashurovlar pudratchining takliflariga rozi bo'lmayapti. O'sha yerdagi talablarga javob berishligini ulardan iltimos qildik. Mayli, bir sizlar qurayotgan uyga bizga to'g'ri kelmayapti. O'rniga sarazmerni jilyo topib beringlar dedik. Ular bizga 2-3 ta variant ko'rsatishdi. Umuman ma'qul bo'ladigan variant emas. Keyin bir variant ko'rsatishdi, bizga ma'qul bo'ldi, keyin uni olib berishmadi bizga. Xonadon ahlining aytishicha, uy buzilishda davom etyapti. Bu vaqtda ularning uyida zilzila kabi silkinishlar kuzatilyapti. Sardor Ashurov uyni buzish orqali O'zbekiston Respublikasi qonuni qo'pol ravishda buzilganini aytadi. Oilaning ijtimoiy tarmoqlarda bong urishidan keyin muzokaraga viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov aralashgan. 13 aprel kuni viloyat hokimi uy egasiga uni baholashni va quruvchiga esa ushbu pulni to'lab berish kerakligini topshiradi. Adliya vazirligi huzuridagi Xadicha Sulaymonova nomli Respublika sud ekspertiza markazi mutaxassislari uyni bozor narxida baholashdi. Ularga ko'ra, Andijon shahri markazida joylashgan uyning bugungi bahosi 500 million so'm yoki 58 ming dollar. Uyni buzib qayta qurishga mas'ul bo'lgan Sultan House shirkati rahbari Adliya vazirligi huzuridagi markazning xulosalariga ishonmayapti va tan olmayapti. U Toshkent narxida baholagan, Toshkent. Meni bitta nimam bu yerda tanish birinchilik bo'lgan bo'lishi mumkin. Meni o'zimni o'ylayotgan narsam bu yerda yo'q, ulardan kelmagan bu yerga tanta mutaxassis hamiga Olix bozorida sotilayotgan narxlarni ko'rib turib, ashu narxni olib qo'yib qo'yishgan. Asli o'zi bugungi kunda sotilayotgan kundagi narx navo bunga umuman to'g'ri kelmaydi. Olixdagi narxlar nima uchun noto'g'ri bo'lishi mumkin? U yerda ham real. Olixdagi narxlar ko'proq bizni vodiyda uylari yo'q deyarli. Faqat Toshkentda uylari. BBC olix.uz sayti orqali Andijon shahridagi xonadonlarning narxini solishtirdi. Narxlar quruvchi taklif qilayotgan narxlarga emas, balki Adliya vazirligi huzuridagi markaz tomonidan tavsiya qilingan baholarga yaqin va gohida undan ham qimmatroq edi. Andijon shahar hokimiyati matbuot xizmati BBC so'roviga uy egasiga Sultan House tomonidan 17 ta uy joy taklifi berilgani, lekin Husnola Ashurova ularning barchasini rad qilganini aytdi. Undan tashqari, shirkat hozirgi uy o'rnida yangi uy qurib bitganiga qadar oilasi bilan Toshkentda bir yil yashab turishi uchun oyiga 250 dollardan ijara puli berishga ham tayyorligini bildirgan. Biroq hokimiyat nima uchun Adliya vazirligi huzuridagi Respublika sud ekspertiza markazi tomonidan baholangan narx bo'yicha uy egasiga tovon puli berilmayotganiga hozircha izoh bermadi. Bundan tashqari, fuqarolar yashab turgan uyini tovon puli to'lamasdan buzish orqali O'zbekiston qonuni buzilayotganiga ham hozircha izoh berilmadi.
Sardor Ashirov uyini 11 yoshli nogiron o'g'li aravachada yurishga moslab qayta ta'mirlaganini aytadi. Shirkat tomonidan taklif qilingan uylar aravachada harakatlanadigan bolasining holatini inobatga olmagan. 11 yoshli bolakayning aqli rivojlanmayapti. Uning xastaligi bilan masofadan tanishgan dunyoning turli burchagidagi shifokorlar hozircha bolaga aniq tashxisni qo'ya olishgani yo'q. Otasining aytishicha, buzilishlar boshlanganidan beri aravachaga mixlangan bolasining uyqusi ham qochgan. Meni pulim yo'q deyapti. Men buzoraman, meni ishim buzish, menga hokimiyat buz deyapti, cho'zma deyapti. Shuning uchun men buzaman. Sizlar buz nima deysizlarmi, to'sasizlarmi, buzaman deyapti. Har kuni chiqadi, uyimiz oldida to'polon bo'ladi. To'xtat kraningni, uyim changga to'lib ketdi. Tirik odammiz u biz axir. Qolaversa uyda nogiron farzand bor. Ibizetova uni rejimi особенный. Kechasi uxlamaydi. Ertalab soat 7 da он засыпает. Tayyormayman, потому что приступ bo'lib qolishi mumkin. Men xohlamayman shu narsani. Ertalab 7 da uxlashiga soat 8 da kran ochinay turadi. A u bola haligi gangirab nimaga bo'lyapti, hayron uyg'onadi-da, yana uyqusi chala bo'ladi. Shunga qarab o'zi определённый charislari bor. Meni oilamda kerak bo'lsa hokim bo'ladimi, quruvchi bo'ladimi, kelib bir kun yashab ko'rsin, men qanaqa holatda oilam yashayotganligini o'zi biladi.